Diqqat aholiga tezkor xabar. Bugun Afg'onistonda sodir bo'lgan zilzila kuchi afsuski O'zbekistonda ham sezildi. Barchani Alloh asrasin. Video rolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoim doim qo'llasin. Aziz yurttoshlar, sizlar uchun yangilangan Sherit Min ilovasini taqdim etamiz. Endilikda siz o'z mahsulotingizni e'lon sifatida ham joylashingiz mumkin. Ilovada o'zbek tili ham mavjud. Butun mamlakat bo'ylab payvandchilarning katta ma'lumot bazasi to'plangan. Dasturni yuklab olish uchun manzil video ostida bo'ladi. Diqqat qiling, bugun Toshkent vaqti bilan soat 14:20larda Afg'onistonda zilzila sodir bo'ldi. Ushbu zilzilaning sezilish kuchi 6 balni tashkil qilgan. O'zbekiston hududida sezilish kuchi Farg'ona, Jizzax, Samarqand, Sirdaryo, Qashqadaryo, Namangan, Andijon viloyatlarida 2 bal sezilgan.